Rasm chizoladi. Shaxmat o'yinidan ancha xabardor. Hatto -25 darajada ham plusni ko'ra oladi va doim piyoda yuradi. Turli o'simlik va gullardan ajoyib kompozitsiyalar to'playdi. Yoddan bilmasa ham abay she'rlari bilan yaxshi tanish. Eng mazali pastani tayyorlay oladi. Qozog'iston poytaxtiga birinchi kelgan kunini mayda-chuyda tafsilotlarigacha juda yaxshi eslaydi. Siz Connection Cultures dasturini tomosha qilyapsiz. Bugun optimist ingliz tili o'qituvchisi Ben Taylor bilan tanishamiz. Salomatsizmi? Assalomu alaykum. Mening ismim Ben Taylor. Amerikalikman, ingliz tilidan dars beraman. 8 yildan beri o'qituvchilik bilan shug'ullanaman. Ayni damda Nursulton shahrida Sakin Seyfullin nomidagi Qozog'iston qishloq xo'jaligi texnika universitetida ishlayapman. Bu yerga kelganimga 3 yil bo'ldi. Asli AQSh markazida joylashgan Janubiy Illinoislikman. To'g'risini aytsam, Qozog'istonni yaxshi ko'rib qoldim va shuni ishonch bilan ayta olamanki, bu mening ikkinchi uyim va bu yerda men juda ham baxtiyorman. Benning oilasi Nursultonda yashaydi. Uning turmush o'rtog'i Mirwert qozoq millatiga mansub ayol. U tibbiyot sohasida ishlaydi. O'g'li Asilxon endi 3 yoshga to'ldi. Ular bir-birini hazillashib Big Ben va Small Ben deb chaqirishadi. Benning ota-onasi Amerikada yashaydi. Ikkisi ham nafaqada. Ukasi Alex Amerikaning yirik axborot texnologiyalari kompaniyasida ishlaydi. Bungacha u bir muddat dizayner bo'lib ishlagan. Ajoyib kolleksiyalar yaratgan. Oilaning asosiy eng katta a'zosi uning buvisi. U haftasiga 3 martadan sport bilan shug'ullanadi. Bunga yoshi hech ham xalaqit bermaydi. Doim qayoqlargadir borishni, qovrilgan baliq yeyishni, ayniqsa menuga kelganimda tayyorlaydigan taomlarni xush ko'radi. Agar biz u yoqda bo'lsak, uning o'zi yakshanba kunlari birgalikda nonushta qilish uchun oldimizga boradi. Ota-onasi va sevimli buvisi bilan Ben har doim aloqada bo'lib turadi. Ta'til paytida oilasi bilan uni ko'rgani borishga harakat qiladi. Oila muhim qadriyat. Bilasizmi, oila bu juda katta ahamiyatga ega bo'lgan tarbiya o'chog'i, jamiyatning asosiy bo'g'ini. Menimcha, aynan mana shu jihatlari bilan bizning mamlakatlarimiz juda o'xshash. Qozog'istonliklar ham, amerikalik ham oilaviy qadriyatlarni nihoyatda yuqori darajada hurmat qilishadi. Buvim bilan nonushta oldidan qiladigan suhbatlarimiz men uchun juda ham muhim. Men katta savdo ko'ngilochar markazlariga borishni yaxshi ko'raman va u yerda vaqtini bolalari bilan o'tkazayotgan odamlarni ko'p uchrataman. Ota-onangiz bilan birgalikda o'tkazgan vaqtingiz eng zo'r davrlaringiz. Bu paytda vaqtingiz juda ham serfayz o'tadi. Butun vujudingizda qandaydir bir tetiklikni his etasiz. Tanangizga ijobiy quvvat quyilib kelaveradi. Benga ba'zan ota-onasi buvijonisi bilan suhbatlashishga bir sutkadagi 24 soat ham kamlik qilayotgandek tuyuladi. Shuning uchun ham u kunni imkon qadar ertaroq boshlashga harakat qiladi. Benning ish kuni kechqurungi 5 ga yaqin tugaydi. Uyga piyoda kelishga harakat qiladi. Yo'lda oziq-ovqat do'koniga kiradi, chunki kechki ovqatga nima tayyorlashni oldindan o'ylab qo'ygan bo'ladi. Bu safar turmush o'rtog'i bilan birgalikda pasta tayyorlashadi. Получается на сумму 8000 тенге. Okay. Рахмет. Thank you very much. Yes, I don't have the ingredients at home, so I should be in the city on a really warm, beautiful day. Shu ko'chada gul sotadigan ajoyib do'kon bor. Balki bu yerga gul olgani kirarmiz. Men dam olish kunlari gul sotib olishni yaxshi ko'raman. Men gullarni ajoyib ranglar uyg'unligi yaratishi va betakror ifori uchun yoqtiraman. I used to love painting and I really like color combinations. So I tried to find colors. Avvallari rasm chizishni yaxshi ko'rardim. Turli ranglarni birlashtirishni yoqtiraman. Mana bu och binafsha rangli gul biroz pushti rangga o'xshab ketadi.
nima bilan birlashtirishga bog'liq. I'll probably get some of these mana bu gullarni, shuningdek mana bu och sariq gullarni ham olaman. Ular birgalikda ajoyib kompozitsiya hosil qiladi. Ularni bir joyga to'plaganimda haqiqiy bahor paydo bo'ladi. When we put all those together, it'll really feel like springtime. I don't even know. There's so many good ones. It's hard to know what to choose. Gullarni nafaqat bayramlarda, balki har doim sovg'a qilish ajoyib an'ana. Bu shubhasiz gul berayotgan odamning ham, o'zingizning ham kayfiyatingizni ko'taradi. Rahmat. Adna, tamam. Красивый. Thank you. Рахмет. Oilaviy kechki ovqat marosimiga deyarli hamma narsa tayyor. Pomidori? Да. How much? Да. Ладно. Нормально. Еще перец? Да. Чили. Есть? Окей. Да. Спасибо. Oshxonamga xush kelibsiz. Taomlarimizni shu yerda tayyorlaymiz. Bu uyimizdagi eng sevimli joy. Bu yerdan ajoyib manzara ko'rinib turadi. Bugun makaronga pishloq qo'shib tayyorlaymiz. Barcha zarur masalliqlar xarid qilingan. I'll kind of share with you what we've got here. Pot that you can kind of do this with. Vaqtni oila bilan birgalikda o'tkazishning eng yaxshi yo'li menimcha bu birgalikda taom tayyorlash. Butun uy bo'lib ishtahani qitiqlaydigan yoqimli hid taraladi. Bu dam olish kunlarini oila davrasida o'tkazishning eng zo'r usuli. What's up, buddy? Great. Odatda ishdan kelganimda kechki ovqat tayyor bo'ladi, lekin imkon qadar taomlarni o'zim tayyorlashga harakat qilaman. So we're going to spend about 5 minutes here cooking it to get thicker. Meanwhile, we'll be mixing the cheese in. I'll be kind of stirring this as we go. Mm-hmm. One of my favorite things about traveling is learning to cook different foods too. Oh, kumis? I've been talking about kumis. That's kind of the goal. It'll be really delicious with osbolsan. Yeah? Приятного аппетита. Or enjoy your meal. Ас болсын. Яқымли іштаха. Мана таомымыз хам тайяр болды. Мархамат, татып көрішіңіз мүмкін. Агар хохлесаңгіз албатта. Менімче жуда мазалі чыққан көрінады. You're welcome to try it if you want. I mean, I think it'll be pretty good. Бенның ishonch bilan ta'kidlashicha Qozog'istonda uni bir qarashda tushunishadi. Tabassumiga tabassum bilan javob oladi. Hamma savollarga tezgina javob beradi. Bir so'z bilan aytganda, yigitcha bu yerga ko'nikib qolgan. Unga dombra va qo'biz kuylari hamda qozoq oilasi Kiyu bala deb atashlari xush yoqadi. Ko'rinishing zo'r. Yeah, thank you. O'ta didli. Ha, bu o'tgan yili birga ishlagan o'qituvchilardan sovg'a. So the next question is, I was told that you are eager to find out. Axir sen ko'pkari nima ekanligini bilmoqchi eding, shundaymi? Men senga bu haqda gapirib beraman. Bu O'rta Osiyo ko'chmanchilarining milliy ot o'yini. Dasht xalqlari hayotida otni mohirlik bilan boshqarish san'ati hayotiy zarurat bo'lgan. Urushlar doimiy ravishda davom etgan. O'z xalqini dushmandan himoya qilish uchun chapdast yigitlar kerak bo'lgan. Urushlar to'xtagan paytlarda ular o'z kuch va mahoratlarini ko'pkari kabi ot o'yinlarida namoyish etishgan.
در واقع قدمده کچلی چواندازلر آلتین به تین بولگن. Which is a very competitive one. Now, what I'm offering you today, I think you'll be just good enough to, to brush up your techniques with horses. Aytgancha, Ben, sen ot minishni bilasanmi? Ha, qachonlardir bir marta otda sayr qilganman. Amerikada bizning yoshlar harakati degan jamoamiz bor edi. Bu xuddiki Qozog'istonlik o'g'il bolalar bir guruh bo'lib sayohatga chiqqani kabi. Ular turli o'yinlar o'ynashadi. Shunda bir marta otga minganman, lekin juda ham qo'rqqanman. O'sha paytda 12 yoshda edim. O'sha davrlarni eslasam yuragim orziqib ketadi. Bir safar Tailandda filga ham minganman, ammo boshqa hech qanday hayvonga minmaganman. Ot albatta Qozog'istonning asosiy timsollaridan biri hisoblanadi, ammo bu yerda biror marta ham otga minmadim. O'zimni boshqacha his etyapman. Hayajonlanyapsanmi? Ha, hayajondaman. Chunki bu yerda birinchi marta otga minishim. Let's go and see it. Asabiylashyapman, lekin hammasi yaxshi bo'ladi. Men hayvonlar haqida muhim bir narsani bildim. Agar sen xotirjam bo'lsang, ular ham yuvosh. Bu hamma hayvonlarga taalluqli. Agar it sening xotirjamligingni sezsa, u ham asabiylashmaydi. Ha, to'g'ri. O'z qo'rquvingni sezdirmasliging kerak. Ha, shunday. Hech qachon hayajonlanayotganingni bildirma. Shunda hammasi yaxshi bo'ladi. Menimcha odamlar bilan ham shunday bo'lsa kerak. Chunki aslida biz ham ularga o'xshaymiz. Agar sen o'zingga ishongan holda yursang, sening yoningdagi odam ham o'zini shunday tutadi. To'g'ri, o'zimni shunday tutishga harakat qilaman. O'zingni dadil tutishga harakat qil. Umid qilamanki, biz hozir xotirjam sayr qilamiz. Ammo otlarning rejasi balki boshqacharoqdir. Ha, ehtiyot bo'lish kerak. U yerda senga yordam beradigan odamlar ko'p bo'ladi. Ha, bilaman. Bu yaxshi albatta. Ha. Wow. Buni qaraya, juda ajoyib-ku. Bu ehtimol o'quv mashg'ulotlari uchun bo'lsa kerak. Ha, kamon va o'qlar yog'ochdan yasalgan. Buni mana bunday ushlaysiz. Biz suratga olamiz. Bir, ikki. Juda yaxshi. Yeah, there you go. There you go. Now you hold the. Yeah. U yerda siz o'zingizni qanday his etyapsiz? Juda zo'r. Shunday bo'lishi ham kerak. So you should put only your only with your tiptoes, you know? Faqat barmoqlar uchi teginish kerak. Faqat barmoqlar bilan. O'ng oyog'ingizni ham bundayroq oling. Ha, shunday. Hali bizning kamon va o'qlarimiz ham bor. Kamondan otish mahoratingizni ham sinab ko'rishingiz mumkin. Right. And there's more to your question. So if you were a Kazakh, what name would you choose? Yana bir nechta savolimiz bor. Agar sen qozoq bo'lganingda, o'zingga qanday ism tanlagan bo'larding? Bilmasam, ehtimol Yirlan yoki Yirnar. Shunga o'xshagan ismni tanlardim. Yoki Oljas, chiroyli ism. Eshitishimcha sen qozoqchani ham ozroq bilarkansan, to'g'rimi? Ha, qaysi so'zni yaxshiroq ayta olasan? Menimcha, salimetsizbe so'zini yaxshi aytsam kerak. Uni yodlab olganman. Bu so'z menga yoqadi. Bu so'zni aytganingda qandaydir bir iliqlikni his etasan, chunki bu salomlashish so'zi. Men qozoq tilini yaxshi ko'raman. Qozoq tilini unchalik yaxshi bilmayman, ammo Abayning ajoyib she'riyati menga juda ham yoqadi. G'ilim tappay maqtanba. Bu juda ajoyib she'r. Kelganingiz uchun sizga katta rahmat. Siz bilan suhbatlashish juda maroqli bo'ldi. Bilmaganlar uchun oldindan aytib qo'yay. Biz bir-birimizni avvaldan yaxshi bilamiz. Yevrosiyo Milliy universiteti magistraturasida tahsil olganimda u menga dars o'tgan. Seni yana ko'rib turganimdan mamnunman. Men navbatdagi uchrashuvimizni sabrsizlik bilan kutaman. Qozog'iston, jaxsi, sog' bo'lingiz.